İmam Termiziy rivoyati bilan Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar: albatta Alloh pok, poklikni suyadi. Ozodadir, ozodalikni suyadi. Karamlidir, karamni suyadi. Saxiydir, saxiylikni suyadi. Bas hovlularingizni ozoda tuting deb Rasululloh aytibdilar. Savob bo'ladi sizlar. Ostonani chiqarib supurishimiz, podyezdlarda tursak, ko'p qavatli uylarda tozalab, pokiza ushlab turish. Faqat shu axlat mashina keladigan kunda olib chiqib o'shanga topshirish bu savob bo'ladi. Kecha kelib ketdi, ertasi kuni yana shu qora salafanga olib ko'chani yuziga olib chiqib qo'yishadi. Voy birodarlar, ostonamiz, o'sha darvozamiz bor-u, bir qadam tashaganingizdan keyin u sizniki emas, u xalqning yeri u. Qanday qilib bu axlatimizni ko'chaga sasitib olib chiqib qo'yamiz? Nega shuni uyimizga olib kirib saqlamaymiz? Qani? Aynan ko'chaga olib chiqib saqlaymiz. Bu jinxona bo'lib ketadi-ku. Nopok bor joydan baraka ketadi-ku. Yomon hid bor joydan farishta ketadi-ku. Farishta ketgan joyga nima keladi? Kofir jinlar keladi. Butun ko'cha jinxonaga aylanib ketadi. Mo'min odamga, musulmon odamga yarashadi axir. Axlatini ko'chaga olib chiqib qo'yish. U keyin mashina 3 kundan keyin keladi. 3 kun o'sha ko'chada turish kerakmi? Darvozamizdan bir qadam tashqari bizniki emas-ku axir. Shuni tushungan odam qanday qilib aholi yuradigan katta ko'chaga axlatini olib chiqib qo'yadi? Qurilish ashyolarini olib chiqib taxlab qo'yadi. Shuning uchun azizlar, albatta bu hamma jihatdan, nafaqat bu o'zimizning uyimizning ichini pokligi, ostonamizdan tashqaridagi poklikni ham saqlash bizning burchimiz, vazifamiz.